Mana shular, mana Real Madrid hamda Barselona. El Clasico. Ana Mbappe. Jamaliddin, o'zbekchasiga Qamariddin. Hakam o'zimiz anjanlik Makkan Jo'ra. Omma aytib qo'yay. Mo'sosiramasdan o'ynash. Oyoqqa tepish yo'q. A tepgandan keyin a a a deyishmagin menga. Мужик cha o'yin bo'lsin. Tur yo'qol. Mo taraf tushsa sen o'ynaysan, mo taraf tushsa sen o'ynaysan. Xullas qo'y yog'i. Ye. A o'zim boshlab beraman. Qayoqqa ketdi? O'zi anjanliklar tepsa zaminga chiqib ketadi. Ye, masdan telefon qilishyapti. Ha, bizni to'pimiz edi, tepvoringlar. Bo'ldi, ana tushyapti, tushyapti. Azizlar, o'yin boshlandi. Ana, maktab bolasini chalishdi. Yo, men koptok o'ynadim, bugun men koptok o'ynadim. Men VAR ko'raman, men VARga ishonaman. Ha, videoni qo'yib yuboringlar. Ya bu sensor emasmi? Ha, наглый penalti-yu. Penalti! Mono qo'yasizda, давай bigon bilan zangil bo'l. To'p qarshisida Rafinia zarba, gol! Yigit futbolchi bo'ladi. Ha, tuyoqqa chiqib qon qilding. Ona o'yin qichiq bo'ldi. Hamma charchagansanlar. Flavisni banishnisdan ichib olish. Mana senga qulpinayligi, mana senga mahitoligi, mana senga anorligi, mana senga yangi chiqqan dushes, ya'ni nokligi. Kechirasiz, Flavisning yangi chiqqan nokligini qayerdan topsam bo'ladi? Любой magazindan topsang bo'ladi. Apto aptimi kuydirib, nozlana nozlana. Ikkinchi taym boshlandi azizlar. To'p bilan Mbappe. Penalti a favore Real Madrid. Ana xolos. Boshlovchi yo'q, mendek shtraf qildi Kunde. To'p lopida Mbappe. Zarba, gol! Ana, tuyoqchilar shousi bo'lyapti azizlar. O'yin 1-1 hisobida yakunlandi. Kelish endi bitta rasmga tushib qo'yaylik. Senlar futbol o'ynaysanlar, ana tashinchasi it mishiq bo'ladi.